صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال واكثر. تعلم اتشغن بر ساعت تطمغان Jahiliyat xorligin bir umr totur. Shoir aytganidek, ko'nglingga yoqmasa jazirama yoz. Kuzning salqiniyu qishdagi ayoz. Rom etsa seni bahor havosi, qachon ilm olasan uylagin biroz. Bugungi darsimiz o'sha Imom Tahoviy rahimahullohning kitoblaridan. U kishining tarjimai hollari. Asl ismlari Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ibn Abdul Malik at-Tahoviy rahimahulloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan 3 asr salafu solihlarning ichida tug'ilganlar. Ana endi hadislardagi ilmiy mo'jizalarni olib keldik. Ajbu zanab mo'jizasi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar. Insonning hamma joyi chirib yo'q bo'ladi. Faqat ajbu zanab dumg'aza suyagi chirmaydi. Endi sizlarni bir sayohat qildiramiz inshaalloh. Jannatga sayohat. Jannatda vaqt yo'q ekan. Kecha yo'q, qorong'ulik yo'q. U yerda uyqu yo'q. U yerda o'lim ham yo'q, charchoq yo'q, g'am qayg'u ham yo'q, tashvish yo'q, faqat xursandchilik, aysh ishrat, maza, maishat. Farishta chiqib nido qilyapti: "Ey jannat ahli, sizlarga bir Allohning va'dasi bor. Uni muhayyo qilmoqchi", deb nido qiladi. Keyin parda ko'tariladi va ular Allohga qaraydilar. Allohga qasamki, Alloh ularga bundan-da sevimliroq va quvonchliroq biron ne'matni bermagandir. Barmoq izlari mo'jizasi. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه Inson bizni, ya'ni kofir, uning suyaklarini jamlay olmas deb o'ylarmi? Ha, biz uning barmoq uchlarini ham asl holiga keltirishga qodirmiz. Qibla o'zgartirilgandan so'ng, keyin u yog'i ham ayvon bo'lgan, yangi ayvon endi. Eski ayvonda ahli suffalar istiqomat qilishgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi yangi minbarga borib chiqib xutba qilayotgan paytlarida juma kuni eski minbar o'sha to'nkadan yig'i ovozi keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam borganlarida o'tirib uni achomlab go'yoki yosh bolani ovutasiz. Shunaqa qilib ovutganlar keng hungrab-hungrab jim bo'lib qolgan. Yaqinda barcha muxlislarning talablariga binoan Allohning madadi ila yangi kanallar ochdik alhamdulillah. Qalb nuri kanalini endi siz azizlar muxlislarga Facebookda, Odnoklassnikida, Instagramda, Telegramda, YouTubeda va o'zimizning sahifalarimizda inshaalloh kuzatasizlar bemalol. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى فوق السهول وبالجبال وبالقرى